ilk tadqiqotlar tahlilni o'tkazish, hududni iqlimi, atrof muhiti va mavjud infratuzilmani tahlil qilish. Bu nima degani? Demak, davom etamiz. Bizda AutoCADda ikkita versiyasi ham bo'lishi mumkin. Masalan, 2021, 2024, 25, 26 undan keyingi versiyalar ham. Biz AutoCAD funksiyasidan foydalanamiz, unaqa yangi chiqayotgan plugin yoki qo'shimchalardan emas. Shuning uchun 21 stabil versiya hisoblanadi. Men ko'proq 21 versiyani ishlataman. Yangi versiyalar bo'lsa ham. Birinchi AutoCADni ochganda sozlamalari, nastroyka hech qanaqa hech nimasi bo'lmaydi. Shu holatga olib kelish uchun qanaqadir buzilib qolsa ham AutoCAD nima qilish mumkin? Pustga kelib turib, programma bo'limidan AutoCADni topish mumkin. Yokida reset setting to default degan knopka bor. O'shani topsak, bu AutoCAD ichidagi holatni topadi. Masalan, necha versiya bo'lsa, mana bu yerda yozuv chiqib turadi. 2021 versiya. Reset custom setting, ya'ni dastlabki sozlamalarga qaytishni bossak, bu original birinchi o'rnatgandagi nastroykaga qaytadi deydi. Ingliz tilidagi versiya stabil hisoblanadi. Men shuni ishlataman imminni. OKni bossak, mana bu yerda ikonka yangilanib, umumiy interfeys sozlamalari yangi holatga tushadi. Ya'ni hech qanaqa ichida nastroyka bo'lmaydi. O'zi avtomatik ochaveradi dasturni. Boshidan boshlab tanishib ketamiz. Loyihani demak noldan AutoCADni o'rnatib boshlashdan davom etamiz. Ishga tushirganimiz interfeys o'zining tayyor chizilgan shablonlari bo'ladi. Template bo'limi bor. Ya'ni inches, ya'ni bu yerda o'lchov tizimlariga qarab taklif qiladi. Biz metr tizimida, metrik tizimda ishlaymiz. Aynan bu Normal International Metric Drawing Template Acadiso DVT degan shablon hisoblanadi. Shuni topamiz interfeysi birinchi qismidan. Acadiso DVT. Interfeys ishga tushdi. Bu yerda endi bir nechta sozlamalar qilishimiz kerak bo'ladi. Biz masshtab va proporsiyani his qilish uchun hozir bu yerda turibmiz, lekin biz qanaqa o'lchovda chizamiz, bundoq to'rtburchak chizsak nechiligini bilmaymiz. Shu proporsiyani tushunib olish uchun birinchi shakl chizamiz. Mana rectangle'da. Buni karachi klavishasi bu yoqqa kelib o'tirmasdan, mana bu yerda komanda stroka bor. Shu yerda paydo bo'ladi. Yozsak R E K rectangle chiqadi. Klaviaturamiz bor bizani. Klaviaturani probel uzun knopka qismi bor. Klaviatura bo'lsa, mana bu yerda uzun knopka bor. O'sha probel bo'ladi. Shu probelni bossak, komanda ishga tushadi. Rec probel. Ketdi, bu ishga tushdi. Endi bu mana koordinata markazi, matematikadan, geometriyadan yoshlikda o'rgatishgan koordinata markazi. Ya'ni mana bu plus, bu yoq minus, bu yoq minus, bu yoq plus. Buni mana bu o'tganimizda raqamlarda paydo bo'lyapti mana. Tepa minus, o'ng taraf plus, plus, ya'ni birinchi chorak. Mana bu bo'lganimizda birinchi chorak, ikkinchi chorak, uchinchi, to'rtinchi chorak. Endi biz chizamiz 0, koordinatani mana x bo'yicha 0, y bo'yicha 0, probel. Endi o'lchov beryapti. Birinchi biz doim o'ng tarafga o'lchov kiritamiz AutoCADda, ya'ni x o'qi bo'yicha. X o'qi bo'yicha 5000, tabni bossak ikkinchi razmerga o'tadi. Ikkinchi razmerga o'tdi 5000. Enter bossak komandani qabul qiladi. Mana chizildi. 5 ga 5 razmerda. Bu bitta shakl, lekin biz interfeys sozlashimizda proporsiyani his qilishga yordam beradi. Mana bu shakl kerak emas, belgilaymiz. Mana bu yerda erase degan knopkani bossak o'chib ketadi. Nastroykani sozlashni boshlaymiz. Hozir buni oddiy o'lchov diminishni bir marta bosib, mana bu nuqtasiga olib kelib, bundoq o'lchasak, bizga ko'rinmaydi. Mayda bo'lib ketgan. Birinchi o'lchov sozlashdan boshlaymiz. Ketdi. Demak, buni to'g'rilash uchun D probel. Bu okno ochiladi. Diminution Style Manager.
Endi bitta modify degan bo'lim bor. Modifyga kiramiz. Birinchi bo'lim lines turadi. Buni birinchisini by layer qilamiz. Ya'ni qatlam bo'yicha sozlamalarni qabul qilgin deymiz. Ikkinchisini ham by layer, ya'ni bitta qatlam bo'yicha sozlamalarda ishlagin degan ma'noni bildiradi. Xo'p. Endi bu sozlama lines, ya'ni mana bu chiziqlar orasidagi masofa, mana bu offset from origin degan. Shuni 75 qilamiz. Uzun bo'lib ketdi mana. Joy tashaldi. Chunki bu masshtabda emas. Symbol arrow ga o'tamiz. Keyin mana bu yerda strelkada o'lchovdi o'lchovni. Shuni ABQ yoki architectural tickga bossak bo'ladi. ABQ ga bosgan bo'ladi. Buni o'lchamini kiritamiz. Hop. Birisi 35. Enter. Katta bo'lib ketdi. Endi tekstni kiritganimizdan keyin o'ziga keladi. Teksti bo'lsa 185. Bu o'rtacha proporsiya hisobida o'lchov kiritildi mana. Mana bu yerda offset bo'ldi. Bu tekstni o'ziga keltirildi. Buni ham by layer qilamiz. Bu mana bu raqamni orqasidagi fonni belgilagan narsa. Bu non tururgani yaxshi. Xo'p, endi fit ga kiramiz. Tekstga o'zgartiramiz. Primary units ga o'tamiz. Bu millimetrda mana bu o'lchaganda millimetrdan keyingi qism belgilagan qism. Buni bizga millimetr aniqlik etadi. 0 ga bosamiz. Alternative tolerance bo'ldi. Boshqa qismiga tegmaymiz. OK ni bosamiz. Close ni bosamiz. Mana bizda o'lcham o'z holiga keldi. Endi bemalol biz chizgan narsamizni o'lchab ishda davom etsak bo'ladi. Hop, keyingi qadam interface. Masalan, bu oqda chizilyapti. Lekin bu aslida biz oq listga pechat qilganda qora chiziq bilan chiqadi. Shu chalkashmaslik uchun o'z ko'zga bu yaxshiroq qora rangda ishlash, lekin chalkashmaslik uchun o'zi chiziqlarni oldindan yaxshi tushunish uchun boshlang'ich etapda nisbatan oqroq fonda ishlaganimiz yaxshi. Buni sozlash uchun nima qilamiz? Options bo'limiga kiramiz. Probel. Files bo'limi turibdi. Bu yerda display bo'limi bor. Display bo'limiga kiramiz. Mana bu yerda interface light qilsak, mana tepasi oqroqda ishlaydi, lekin bizga dark turaveradi tepasi. Endi color bo'limiga kiramiz. Bizga mana bu interface qismi kerak. Biz o'shani mana bu interface aynan mana shu qismini oppoq qo'ysak, ishlashga oqvarroq ishlaganda ishlaymiz. Shu qismni to'g'rilash uchun ikkidek model space, uniform background, nima bitta raqamda rang berilgan. Bu yerda bizga kerakli rang yo'q, oppoq qo'ysak ham ko'zimiz og'riydi. Shuning uchun select color ga kiramiz. Keywase degan programma bor. O'shanda nisbatan ko'k nurni kamaytirish uchun sarg'ishroq rang beriladi. Ya'ni issiqroq rang. Ko'zni charchatmaslik uchun. Bundan olib kelamiz o'zimizga mosroq, nisbatan jigarrangga yaqinroq sarg'ishdan issiqroq rang bersak, ko'zimizga unchalik zarari kamroq bo'lishi mumkin. Shuning uchun OK ni bir marta bosamiz. Sarg'ishroq fon. Yana o'zgartirmoqchi bo'lsak, kirib turib mana shu joyga to'g'rilasak bo'ladi. OK. Apply close. Mana. Endi bu yoqda ishlayotganimizda oq bo'lib qoladi mana bu boshqaradiganimiz. Bu ko'rinmaydi. F7 ni bossak o'chadi. Mana bu ko'rinmaydi oq. Chunki oqqa yaqinroq sariq ham. Shuni to'g'rilash uchun yana o'sha options bo'limiga kiramiz. Probel, display bo'limi, color bo'limi. Endi bizga mana bu yerda cross share bor. Ya'ni mana bu harakatlanayotgan narsamiz cross share deyiladi. Shuni mana bu white turibdi, blue ga o'zgartirsak nisbatan ko'k yaxshiroq ko'rinadi. Apply close. OK ni bosishdan oldin uni kichkina bo'lib qoldi-yu, o'shani ham to'g'rilab olamiz. Cross share, ya'ni mana bu chizganda bizga hozir bunda harakatlanayotgan narsa kichkina ko'rinyapti. O'shani mana bu o'rtasida chiziq bor. Mana buni cross share uzunligi. Uzun bo'lsa ham bo'lmaydi, lekin mana shuni ko'tarsak, mana chiziqlar uzunlashadi nisbatan. Shuni ko'taramiz. 30 gacha ko'tarsak bo'ladi. Endi selection degan joyga kirsak, buni o'rtasidagi mana buni kattaligini belgilaydi. Buni ham ozgina katta qilamiz. Pick box. Bu bo'lsa biz obyektni belgilaganda magnitlar kattaligi. Buni ham ozgina katta qilib qo'ysak bo'ladi. Apply
bossak bo'ladi. Undan oldin yana bitta sozlamalarni ko'rib ketamiz. Display, open, save. Mana bitta save as, ya'ni versiyalar haqida gaplashdik. Versiyalarni odatda 2007 ga qo'yiladi, chunki eski shu stabil versiyalardan bittasi 2007 versiyasi bo'lgan. Shuning uchun 2007 qilsak, biz saqlaganda odatda 2007 dan tepadagi versiyalarni ham bemalol 2007 versiyada ham ochsa bo'ladi fayl. Eski printerlarda ham. Shuning uchun 2007 ga qo'yamiz. Endi yangi versiyalarda, yangi holatda 2007 versiyada 2020 da ishlanganini masalan ocha olmaslik mumkin. Shuning uchun 2021 da ishlasak ham 2007 ga moslasak, sozlamalari aynan shu holatda saqlanib, foydalanish imkoniyati bo'ladi. Mana bitta auto backup degan narsa bor. Bu cache faylda temp fayl ichida saqlab turadi. Bu narsa bo'lishi kerak, chunki svet o'chib qolsa, o'zi UPS ishlatgan yaxshi, internet svet o'chib qolsa, birdaniga ayniqsa desktop kompyuter bo'lsa, notebook bo'lmasa o'chib qoladi. Shuning uchun auto save mana bitta turadi. 15 minut yo 10 minut tursa, bu avtomatik biz qilgan ishni o'rtada saqlab turadi. Lekin faylni saqlash o'zimiz saqlaganimiz xavfsizroq hisoblanadi. Bir xil ishlamay qolishi mumkin ham. Hop, bu yerda boyagi reset degan knopka bor, lekin bunda nastroykalar o'zgarib ketadi. Bu yerdan ham reset besa bo'ladi lekin. OKni, Apple'ni bosamiz, OKni bosamiz. Bo'ldi. Asosiy sozlamalar bo'ldi. Endi boyagi ishni davom etamiz, ya'ni ilk tahlillarni o'tkazish degan mana bitta yozuvimiz bor edi. Hudud iqlimi, atrof muhiti va mavjud infratuzilmani tahlil qilish. Buning uchun biz ko'rdik, boya rasmni ko'rdik. Rasm shunchaki buni chetga olgandan keyin rasmni olib kirib, bitta interfeysga bosib, ikkinchi nuqtani bossak, uchinchi nuqtani bitta bossak, bu joylab yuboradi. Lekin buni boshqa metodi ham bor. Rasmni olib kirish. Probel o'chirib yuboraman. Odatda bitta narsaga ahamiyat beringlar. Mana bu olib kirayotgan rasmimiz AutoCAD fayl bilan bitta joyda bo'lsin. Yana bitta maslahat, C diskda saqlamaslik kerak. C disk рабочий stol C diskga qarashli. Lekin biz D diskdan fayl chiqarib qo'ysak, o'sha yerda xavfsizroq turadi. Windows qilganda ham saqlab qolish imkoniyati oshadi. Buning uchun nima qilamiz? D diskga kiramiz, bitta fayl sozlat qilamiz. Bo'sh papka yokida nomlab qo'yamiz bugungi sanani. Bu yerda nomlaganimizdan keyin masalan ishlarni nomlaganda adashib ketmaslik uchun bir haftada qanaqadir etaplar bo'lishi mumkin loyihada. Shuning uchun sanani qo'yib qo'yish mumkin. Yokida bir deb raqamlab qo'yish mumkin. 1 2 deb ishlab ketish uchun. Mana bu top degan rasmni aynan shu fayl ichiga olib kiramiz. Bu fayl ichiga tushdi. Yo'qolib qolmasligi uchun bu. Biz rasmni olib kirgan faylimiz ichiga faylni saqlasak, yo'qolib qolmaydi. Arxivlab jo'natsak kimgadir. Mana shu no'y papkani rasm bilan birga ochiladi. Bo'lmasam rasm yo'qolib qoladi. Mana bu joyiga bitta bosamiz, buni kopirovat qilamiz. Endi faylimizni ham saqlaymiz. Mana buni interfeysni katta qilib olamiz ekranni. AutoCAD ikonkasiga bosib, yoki Ctrl Shift S и Drawing degan joyiga bir marta bossak, bu oknoni ochadi. Ctrl V ni bossak, File name degan joyiga Save bossak, boyagi faylni ochib beradi. Bu yerga endi fayl nomini kiritib 01 deb qo'ysak bo'ladi. 2007 turibdi, boyagi saqlagan nastroykamiz. Saqlanadi. Endi nastroykalarimiz to'g'ri bo'ldi. Endi boyagi rasmni olib kirib, hudud tahlil qilishni o'rganishni boshlaymiz. Insert bo'limiga o'tganimizda attach bor. Ya'ni rasmni olib kirishni ikkinchi metodidan shu yerga kiramiz и desktop tanlasak, top degan rasm turibdi. Lekin biz uni emas, aynan mana bitta file name degan joyiga boyagi rasmni, faylni saqlagan joyimizdagi rasmni olib kiramiz. Open ni bosamiz, topni bosamiz. Open ni bosamiz. OK ni bosamiz. OK ni bosamiz. Shunda olib kirdi. Endi mana bu x y nuqtadan chizmoqchi bo'lsak, bitta bosib, unda bosamiz, o'zi bu yoqqa joylab qo'yadi. Magnit tushamasa 0 tab 0 boyagidek chizsak ham bo'ladi. Endi biz rasmni olib kirib oldik, tahlilni boshlayapmiz. Endi buni masshtablashtirib olishimiz kerak. Ya'ni bu hayotdagi razmerga to'g'ri kelmaydi. Buni chapdan o'ngga bunday ko'k bilan belgilasak, mana bu oknochilar fade, ya'ni xiralashtirish. Xiraroq qilsak biz o'lcham qo'yganimizda yaxshiroq ko'rinadi. Home bo'limiga o'tib, diminution bo'limiga o'tib, mana buni o'lchasak, real hayotdagi razmerga to'g'ri kelmaydi. Mana
juda ham mayda bo'lib ketdi, nastroyga qilishimizga qaramasdan, chunki bu real hayotdagi razmer emas. Aynan real hayotdagi razmerga olib kelish uchun biza boyagi joyga boramiz, ya'ni Google Map'ga yokida Google EOS'ga. Google EOS'ga keldik. Mana hududni yaqinlashtirdik. Endi real hayotdagi razmerni aniqlash uchun bu yerda o'lchab ko'ramiz. Ya'ni mana bu aniqroq razmerlarni topish kerak. Aniqroq bino turgan bo'lsa, mana bu soyagacha, mana bu nuqtagacha bino boshlanmoqda. Bu aniqroq hudud hisoblanadi. Endi o'lchashimiz kerak. O'lchash uchun tepada nima bitta показать lineyku degani bor. Buni chetga olamiz va metrda turibdi, mana bunga ahamiyat beramiz. Mana bu maksimal markazdan bundoq olib keldik-da, maksimal mana buni pritselni markaziga bir marta bosdik. Endi bu yoqqa tekis tortdik to'g'risiga. Mana bino boshlanayotgan hududgacha. 27.900 chiqyapti. Butunlab olamiz, ozgina mana bu yerga raznica hisobiga. 27.900. 27.920 qilsak ham bo'ladi o'zi, aniq chiqish uchun. AutoCADga o'tamiz. Faylni belgilaymiz. Mana bu yerda scale degan knopka bor. Fayl belgilangan, scale belgilangan. Bir marta mana bu nuqtani ko'rsatamiz. Keyin mana bu yerda reference degan bor. R probel yokida reference bir marta bosamiz. Endi mana shu yerga boyagi nuqtani tanlaymiz. Bu yoqdagi nuqtani tanlaymiz. Endi kiritamiz. 27.920. 27.920 millimetrda biz yozyapmiz. Enter bosdik. Juda ham mayda bo'lib ketdi. Shunaqa paytda qanaqa topamiz? Mayda bo'lib ketgan narsani. Mana o'sni markaziga qo'ygan bo'lsak-ku, mana shu yerga tushadi. Agarda mana bu yerda qolib ketgan bo'lsa, z probel mana bu yerdagi knopkadan extend probel. Z probel probel. Hozir ishlamadi bu knopka. Bunda tanlab olamiz birinchi. Mana bu yerdan chapdan o'ngga z probel probel. Garaj klavish ishlamayapti. Mana bunda topamiz, yaqinlashamiz. Agar garaj klavish ishlamay qolsa, shunaqa glyuklar bo'lib qolsa. Tak, yo'q, bu yoqda emas, hozir. Yo'qolib qoldi. Boshidan shu amaliyotni qilamiz. probel bosganimda o'chib ketib qoldi. Z probel probel bosdim-ku. Ctrl Z ni bossak vaziyat orqaga qaytadi. O'lchaylik. DI mana 27.000 o'lchab ko'ramiz endi real masshtabda. Yo'q, hali o'ziga kelmadi. Scale mana bu nuqtani ko'rsatdik. R probel yo 27.920. Mana bu mana burchakka tushdi. Endi M probelni bosib bundoq olib kelamiz. Mana bu yerda chizgan 5 ga 5 chizgan joyimizga mana. Mana shu yerda magnit tushadi, chizib qo'yganimiz foyda bo'ldi. Shunaqa chizib qo'yish kerak. Tak, endi buni o'lchovini ko'rishimiz mumkin. Masshtab hisobiga. Bu juda ham mayda ko'rinyapti. O'lchovi yanada kattaroq qilsak bo'ladi. Boyagi nastroyga kirib. Hozircha bizga mana shu darajada tursa ham bizga ko'rinyapti. 27.950. Ozgina masshtab qilsak bo'ladi. Hozirgi aniqlik darajasi yetadi. Tapasyomkada aynan shu AutoCADda aniq mana nuqtalaridan beriladi. AutoCAD tizimida nuqtalar orqali aniq ishlanadi. Lekin hozirgi aniqlik darajasi
masshtablashtirishda yetadi. Endi bizada hudud bor. Endi quyoshni bundoq qarasak, soya beryapti bu yoqdan mana bu yoqqa soya tushyapti. Bu kunni demak quyosh katta ehtimol bilan bu yoq tarafda. Buni soati yozilgan bo'lmasa, kunni obedliga yaqin olingan bo'lishi mumkin. 2024 da olingan rasm. Buni haqiqatda mana shu hududga quyosh qanaqa tushadi o'zi. Qanaqa binoni joylashtirsak, insolyatsiya normativlariga to'g'ri keladi. Buni xulosa qilishdan oldin, demak, biza Google'ga kiramiz. SunCalc deb yozamiz. SunCalc deb yozganimizda mana bu veb-sayt chiqadi. Shu veb-sayt chiqadi, hududni qidirib topamiz bundan. Poisk qilib inglizchada odatda yozsa tezroq chiqadi. Topamiz, hududga yaqinlashtiramiz. Biz qurilish qilmoqchi bo'lgan hududga, ya'ni loyiha qilmoqchi bo'lgan lokatsiyaga olib kelamiz. Bu mana quyoshni hududga tushishini ko'rsatib beryapti. Mana bu soat 8. Bu kechki 17 gacha. Bu hozirgi holat. Aynan shu faslda, shu holatda qancha quyosh tushadi mana. Kun bo'yi mana bundoq quyosh aylanib bu yoqqa tushar ekan. Mana bu yoqdagi xonalar nisbatan tabiiy quyosh nuri tushmaydi, insolyatsiya me'yorlariga nisbatan to'g'ri kelmasligi mumkin. Majburan shu oblakda shunaqa vaziyatda qurilgan bo'lishi mumkin. Lekin biz maksimal to'g'ri loyihalasak, ikkita tarafga ham quyosh tushadigan qilsak, dastlabki xulosalarga ko'ra mana bu hudud to'g'ri kelyapti. Dastlabki tahlillarga ko'ra. Agar do'st bo'lsa, boyagi territoriyani boy OpenGISdan ko'rdik kadastrni, o'z kadastr pasporti bo'lsa, mana bu yoqqa ham bor shekil. Mashqga joylasa, nisbatan ikkita tarafdan quyosh tushish ehtimoli oshadi, sifatliroq planirovka chiqadi. Uni joylashuvni ko'rsatmalar asosida masalan aytishi mumkin shu texnik topshiruvda aynan mana bu hududga. Bu yoqqa oldi tarafda bo'lsin, chunki poliklinika tashqariga xizmat qiladi deyishi mumkin. Ishligi shu topshiruvda. O'sha paytda mashqga ham loyiha qilinishi mumkin. Endi o't ustub bor buni loyiha normalari, qoidalarida ko'rib chiqish mumkin, o'sha asosda qilish mumkin. Shamol guli degan narsa bor. Shamol guli bu umumiy qish faslida, yoz faslida shamol qaysi tarafdan ko'proq esishi. Bu tog'larga bog'liq bo'lishi mumkin. Shamol yo'nalishi qaysi tarafdan ko'proq oqim keladi. Bu narsani ventilyatsiyani loyihalashda ahamiyatga olinishi kerak. Bu yoqda ko'rsatilayotgan bu shimol, bu yoqda janub, sharq, g'arb. Bu yoqda shimoliy sharq mana bu burchak. Bu yoq shimoliy g'arb. Bu yoq bo'lsa janubiy sharq, bu yoq bo'lsa janubiy g'arb. Shunga qarab mana bitta bu ensiklopediyadagi pagoda saytlarida bu aniqlar ish tezligi yillik bor, haftalik bor, kunlik bor, o'shandan kelib chiqib umumiy belgilanadi. Nukusga yaqinmi yoki qaysi hududga yaqin, bizning hududda shu manai o'rganishimiz kerak. Ya'ni qaysi tarafdan yaqin bo'lsa, o'sha tarafni biz foydalansak bo'ladi. Shamol gulidan. Aynan shu manaiki bo'lmasa, qo'ng'irot mana bu yoqda Nukus bo'lsa, qaysi tarafga yaqin. Bo'lmasam umumiy Qoraqalpog'istonni ko'rib, bitta pagoda saytiga kirib, Shumanay pagoda veb-sayt ichida Yandex pagoda Shumanay deb bossak, ichida shamol yo'nalishlarini ko'rish imkoniyati ham bo'ladi. Xo'p. Mana bitta направлениясini ko'rsatyapti. Южный западный, ya'ni janubiy g'arbiy tarafdan esadi shamol. Mana shu narsalar yig'ilib borgandan keyin umumiy roza vetrov, ya'ni shamol guli shakllanadi.
Sayt analizis, ya'ni hududni tahlil qilish. Bu dastlabki bosqichda hududga quyosh tushishi, transport sxema bo'yicha bog'langanligi, joylashuv imkoniyati, aynan shu hududda joylashganligiga asoslash kerak bo'ladi. Hop, kelajakda nimaga asosan o'sha bo'sh yer maydonlari kadastr tizimidagi aynan bo'sh yer maydonlarini qaysi yerni nima asosida tanlash kerak, aynan poliklinika uchun nimaga masalan mashq hudud tanlanishi kerak, uni asoslash uchun kerak bo'lgan dastlabki tushunchalarni aytib o'taman. Masalan, poliklinika qurmoqchimiz. Shumanay misolida desak, mana shu rasmni Shumanay desak, mana shu Shumanay shaharchasi. Xo'p, shu yerda aynan qaysi hududga qurishimiz kerak yoki Toshkent shahrining qaysidir tumani bo'lishi mumkin. Endi buni tasavvuran o'zinglarni ko'z oldingizga keltirasizlar, o'zinglar yashagan shaharcha bo'lishi ham mumkin. O'sha shaharcha endi aholini odatda shaharsozlik sohasida o'qiydiganlarga mahalladan, oqsoqollaridan, raislari bilan uchrashib, aholi sonini bilish uchun so'rovnoma qilinadi. Shu kabi o'z statistik daniylarni topishga kerak bo'ladi. Agar shaffof, ochiq holatda bo'lsa, shu ruxsatnoma olib, o'z shaharlarning bosh rejasida o'z ko'zda tutiladi, nechta aholiga xizmat qilish. Shundan umumiy rashyot qilinishi kerak. Masalan, 20 ming aholi yashaydi. Ularni yosh toifasi, masalan, ayol erkaklarga ajratish mumkin, u chuqurlashib ketadi. Hozir umumiy sxemasi hisobida olsak, 60% 30 yoshdan tepali yoki 40 yoshdan tepali. Ya'ni kattalar desak, 40 yoshdan kattalar 12 mingta olsak, aholini rashyot asosida uni demografiyasini aynan mahallalarda borib so'rovnoma orqali olish yoki boshqa aynan tuman arxitektori, shahar arxitektori o'shalar orqali yoki mutasaddi tashkilotlarga uchrashib so'rash kerak bo'ladi. O'shalardan olgandan keyin shu kattalarni yosh tarkibi, keyin bolalar qanchaligi, 6 mingta masalan bu yerda, qariyalarni tarkibi. Endi bularni o'rtacha hisobda ma'lum bir aynan yondosh hududlarda yoki boshqa tumanlarda, shaharlarda force majeure, mana karantin holati, boshqa kasallik umuman tarqalib ketmagan holatda yillik statistikasi bo'yicha nechta odam ro'yxatdan o'tadi, nechta odamga xizmat qiladi. O'shalar hisoblanadi. Ya'ni yillik o'rtacha 12 mingta odamni aholidan, yosh kattalarni 4 faslda bir martadan borib ko'rikdan o'tadi degan taxmin olinsa, bu umumiy bir yilda 48 mingta, 12 mingta odam 48 ming marta demak tashrif qiladi. Ya'ni посещаемость hisoblaymiz hozir. Keyin bolalar masalan 6 mingta bolalar bo'lsa, bir 16-15 yoshgacha bo'lgan. Ular yiliga 6 marta keladi desak, 36. Endi fasllarni tahlil qilish u boshqa masala. Qaysidir qish faslida shamollash, boshqalar ko'payishi u boshqa masala. Lekin o'rtacha hisobda 6 marta kelsa, 6 mingta odam 36 mingta bor. Keyin qariyalar. Ular 2 marta yiliga kelishi mumkin. Ular 4 mingta. Umumiy jami yiliga 88 mingta tashrif bo'ladi deb tasavvur qildik. Endi uni 88 mingta yiliga odamga xizmat qilish kerak bitta poliklinika. Uni endi kuniga bo'linadi. Ya'ni o'rtacha kunlik tashriflar soni 365 kunga bo'linadi. Ya'ni 365 ga bo'lib olish kerak. Mana 88 mingta tashrifni. Shunda kuniga 241 kishi bo'lib chiqyapti. Endi bu dastlabki tushunchalar, ya'ni aynan shuncha aholiga xizmat qilish kerak. Endi uni joylashtirish bo'yicha qaysi hududda joylashtirish aynan tanlangan o'z bo'sh yer maydoni bo'ladi. Endi shu 241 kishiga kuniga xizmat qila oladigan qo'shimcha rashyot bilan qayerda qurilish bo'lishi mumkin, necha yilga hisoblanyapti bu bino o'zi, necha yilga xizmat qiladi. Shundan kelib chiqib buni bo'lib olinadi. Sayt analizda shu 241 kishiga yoki 400 kishiga kundalik qatnovga xizmat qilish kerak degan narsa kelib chiqadi. Umumiy hududni yo'llar bilan bog'lanish, qaysi yo'ldan kelsa yaqin, tuman markazida bo'lgan yaxshimi yoki tirbandlik bormi? Aholini shu
qulay hududda aholiga joylanadi.